marcialização do meio campo. O Reinaldo, não deixa o que? Os meus times que querem jogar onde eu posso poder, usaria um bom gol de Larim. O rolo de uma sexta standard tem que ter um gol que está. O rolo de uma sexta standard tem que ter um gol que está. O'tkazib yuborilgan gollarda aynan nima yetishmadi o'ylaysiz? Himoyadagi gollarni pozitsiya egallashdagi xatomi yoki Buxoro aynan shu nimalarga tayyorgarlik ko'rsatib olib borgan? Standart vaziyatda har bir o'sha mendan oldingi ustanovkaga aytiladi, har bir futbolchi o'zini o'yinchisi bilan futbolchisi bilan standart vaziyatda oxirigacha kurashishi kerak. Hozir buni ko'rib chiqamiz. Bu yerda qanaqadir bizda futbolchimiz xatolikka yo'l qo'ydi. Endi bu общий jamoaviy xato. Buni kamchiliklar ustida ishlab, shu keyingi o'yinga tayyorgarlik qilishni boshlaymiz. Umuman ikkinchi birinchi davradagi ikkinchi davrani birinchi rasmiy o'yin o'tkazilyapti. Bugun jamoasiga o'rindi 100% tayyorgarlik bo'ldi deb aytaman. Qanday o'yin ko'rsatasan? Yomon o'yin ko'rsatdi deb o'ylamayman. Ular oxirigacha kurashishdi. O'zlarining guvoh bo'lganki, javob to'pini kiritganimizdan keyin ham bizga imkoniyatlar bo'ldi. Bu vaziyatlardan foydalana olmadik. Bu futbol Buxoro jamoasi o'sha yarim ta imkoniyatdan foydalanib ketib, g'alaba to'pini kirib ketishdi. To'pini kiritib, g'alaba qozonishdi. Tahlil qilamiz, xudo xohlasa keyingi o'yinlarga bu xatolarni qilmaslikka harakat qilamiz.